Sergeli yangi Darxondan 2 xonali kvartira olmoqchi bo'lgan xaridorlarimiz uchun 16 qavatli domni birinchi qavatida 2 xonali yangi remontdan chiqqan kvartirani sotuvga qo'yyapmiz. Kvartiramiz tashqari hududlarini ko'rishlaring mumkin. Bolalar maydonchasi, автостоянка lari mavjud. Va buni eng qulay tomonlaridan bittasi, yonida magazin bor. Keyinchalik xohlasangiz, buni savdo majmuasi yoki o'sha magazin qilib yoki noturar sifatida foydalanish imkoniyatingiz ham mavjud. Bu yerda, demak, bitta xonasi, xonadonimizni tushuntirib o'tsak, xonalar alohida alohida qulay qilib планировка qilingan. Bu yerda asosiy kirish eshigi. Kirganimizda, demak, birinchi umumiy санузел. Bu tomonda oshxonasi. Oshxona lekin kattagina ekan. Alohida котёл lari, gaz plitalari bor. Кухонный mebel qo'yib olsangiz bo'ladi. Bu yerga bemalol dam olib, ovqatlanib o'tiradigan sharoit qilib olsangiz ham bo'ladi. Va bu tomonda yana bitta xonasi. Bu yerda mehmonxona qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yer ham kenggina, kattagina. Ushbu xonadonimizni aytib o'tdik. Sergeli, yangi Darxon, 16 qavatli, birinchi qavatli 2 xonali kvartiramizni zudlik bilan 60 500 AQSh dollaridan sotuvga qo'yilyapti. Kelib, ko'rib, tanishib, yana egalari bilan ozgina savdolashib ko'rishingiz ham mumkin. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, Sergelida xonadon olmoqchi bo'lgan tanishlariga yuborib qo'ysalaring bo'ladi.